Xullas, pulni bo'lib oldik. Aniki hammamiz. Bu честно da. Maniki bizga shuncha tegdi. Bo'ladi. Xitoyda kichigi, o'zbekda kichigi. O'zbekni kichigi, Xitoy kuchigi. Nima farqi bor? Ochka 3 million. Voy. Mana shunday gaplar. Ochka 3 million. Opera, rahmat. Opera qarab rahmat bunday qilib. Ishonch olamiz. Aniki. Almatada biza. Assalomu alaykum. Ochka 3 million olgan. Futbolga 7 million. Ha, qo'lda pulni qaranglar. Носки ni gapiring, носки ni. Assalomu alaykum. Ochkangiz nechi pul? Abu Sahida 100 mingga oldi. To'g'risini aytaymi, chekda 3 million yozilgan. Soat qaranglar. Mana bu Nike degan, voy voy.